Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi kotelimizni demak keyingi xonadonimizga qo'yish uchun tashrif buyurdik. Demak, kotelimiz o'lchamlari hammaga tanish. Yana bir eslatib o'tamiz. 30 ga 30, balandligi 50, ichida 18 ta teplomenik o'rnatilgan, 25 mm diametrdagi. Demak, quyidagi kotelimizda esa sal boshqacharoq. Demak, birinchi, ikkinchi qatorda 89 diametrdagi ikkita teplobenik o'rnatilgan. Keyingi qatorlarda 15 ta 25 mm diametrga ega bo'lgan teplobeniklarimiz o'rnatilgan. Demak, kotelimiz 200 kvadrat metr joyini isitish uchun xizmat qiladi. Bu safar demak, issiqxonani isitish uchun issiqxonani isitish maqsadida demak kotelimiz ishlatiladi. Mana tejamkor kotelimiz. Demak, mana shu kotelimiz 2 sotix issiqxonani qizitish uchun mana shu katta kotelimiz o'rniga tashrif buyurdi. Bu yerda propanda ishlatish maqsadida kotelda qo'ydiribdilar. Xo'p. Ko'rib o'tamiz. Demak, bu kotelimiz gazda, o'tinda, ko'mirda ishlashga mo'ljallangan. Mana ichki ko'rinishi mana shunday. Demak, bir qator mana shunday ko'rinishda teplobenik yurgan gorizontal holatda. Keyingi teplobeniklarimiz esa vertikal holatda qo'yilgan. Demak, bunday holatda yasalgan kotellarni vertikal holatdagi teplobeniklari uzunligi 40 sm bo'ladi. Demak, ichkarida esa mana shunday ko'rinishda qozonxona yasalgan. Demak, qozonxonada mana shunday o'tin, ko'mir yoqish imkoniyati mavjud. Pastida esa mana kuldon, kul olish xonasi. Xo'p, kotelimiz taxminan 200-220 kvadrat metr joyini isitishga mo'ljallangan. Vertikal holatda qo'yilgan teplobeniklari kotelimizni mana turbilizatorlar yo'q ekan. Mana shunday ko'rinishda, demak, issiqxonani isitishda xizmat qilyapti. Sistema, bilasiz, issiqxonalarda sun'iy aylanish imkon qadar baribir tabiiy aylanish yo'lini qilgan taqdirda ham nasossiz sistema yaxshi ishlamaydi. Xo'p, mana kotelimiz ko'rinishi. Bizni kotelimiz esa mana shunday kichkina ko'rinishda. Xo'p, ichki ko'rinishi haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, demak, aynan shu kotelimizda birinchi qatorda ikkita 89 diametrdagi truba qo'yilgan. Demak, keyingi qatorlarda esa 15 dona 25 mm diametrga ega bo'lgan demak turbalarimiz qo'yilgan. Kotelimizni olib tashladik. Demak, bu tarafini orqasidan obratkani kesib oldik va sirkulyatsiyani nasosdan yechib oldik. Podacha, mana podachada mana shunday zanglash holatlari, yig'ilish holati. Mana kotelimiz, katta kotelimiz o'rniga o'rnashdi. Mana shunday ko'rinishda, deyarli hech narsaga o'zgartirish kiritmagan holatda demak joyiga qo'yib qo'ydik. Mana podachamiz, mana obratkamiz, ozgina uladik. Xo'p, kotelimizni ko'rinishi, ichki ko'rinishi, demak mana shunday ko'rinishda. Xo'p, joylashdi tejamkor kotelimiz. Katta kotelimiz esa ham zaxiraga chiqdi. Demak, mana shunday ko'rinishda zaxira o'rnini egalladi tejamkor kotelimiz. Mana shunday ko'rinishda joylashdi. Hozir dimoxotini tushiramiz, sildiryapmiz. Demak, mana dimoxot chiqib ketishi, podacha ko'ryapsiz, uklon bo'lib yuqoriga qarab harakatlanyapti, obratga qaytyapti. Endi tizim tekshiramiz, o'zi qanday to'lar ekan tizim. Demak, mana podachamiz. Xo'p, podacha mana ko'ryapsiz, ko'tarilib boryapti yuqoriga qarab. Demak, tabiiy aylanish tizimida yasalgan. Ana yuqoriga qarab boradi. Xo'p, keyin mana shunday tarog' bo'lib agatlarni ichidan obratga qaytadi va uklon bo'lib qaytib ketadi. Xo'p, mana obratkamiz. Demak, biz oxirgi agatimizga kiramiz hozir.
Demek. Raşitini bacı kuyuluyan buluş gereği okurda. Hop. Teplitse. Kılamam ama atabiliyim ya kılamam diye. Demek. Oh. Aboneçilerimiz için. Şimdi sisteme kılınadı teplitse'de. Hop mana. Ayet ötken dek. Mana. Hava çıkıp geçiş için. Demek. Turbamız açık kaldırılgan. Bulgenden sonra qaytishni boshladi. 200 tuxli teplitsamiz. Sistemasi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Mana ko'ryapsiz. Mana shu ko'rinishda bo'ladi.